Eldor Shomurodovning o'yiniga ta'sir qiluvchi omillar. Eldor Shomurodov gol urib, hammani xursand qildi, lekin jamoa safida faoliyat yuritayotgan Eldor Shomurodov nihoyat darvozani ishg'ol etib, barchani birdek xursand qildi. Gol bo'lganda ham juda chiroyli chiqdi. Goldan nafaqat biz, balki ushbu bellashuvni kuzatgan neytral muxlislar ham zavqlanishdi. Hamyurtimiz uzoq vaqtdan beri o'zini ko'rsata olmayotgandi. Omadsiz o'yinlar uning ruhiyatiga ta'sir qilayotgandi. Bu hatto terma jamoa o'yinlarida ham sezildi. Shomurodovning Italiyada faoliyat yuritishi unga juda katta ishonch va shu bilan birgalikda katta bosim yuklaydi. Hammaning e'tibori unda bo'lmoqda. Muxlislar hujumchimizdan har gal gol kutyapti. Biroq orada ancha vaqt Eldor tomoshabinlarni manzur eta olmayotgandi. Ushbu muvaffaqiyat orqali Eldorning jamoa safidagi 9 o'yindan iborat golsiz seriyasi barham topdi. U so'nggi bor A Seriya 23-turi doirasida bo'lib o'tgan Veronaga qarshi bellashuvda raqib darvozasini ishg'ol qilgandi. G'alaba orqali jamoa 4 o'yinlik g'alabasiz seriyasiga nuqta qo'ydi. So'nggi paytlarda Italiya chempionati uchrashuvlari Davide Ballardini uchun omadsiz kechmoqda. Jamoa Spetsiyaga 11 bellashuvning bittasidagina g'alabani tantana qilgandi xolos. Qiziq tomoni shundaki, aynan mana shu bellashuv Shomurodov gol urgan va genuyaliklar g'alaba qozongan birinchi o'yinga aylandi. Bungacha genuyaliklar o'zbek futbolchisi darvozani ishg'ol etgan bahslarda zafar qucha olmayotgandi. Xususan, jamoa Shomurodov o'z hisobiga aniq zarba yozdirib qo'ygan avvalgi o'yinlarda Parma va Sassuologa 1-2 hisobida yengilgan. Verona darvozasi to'ridan joy olgan aniq zarba esa 2-2 hisobidagi durangni ta'minlagan edi. Bu raqamlar bejiz emas. Statistika ham Shomurodovning o'yinida biroz pasayish bo'lganini ko'rsatmoqda. Boz ustiga hamyurtimiz asosiy tarkibdagi o'rnini yo'qotib qo'ydi. Davide Ballardini jamoani qabul qilib olgach, o'zbekistonlik futbolchiga hujumni ishonib topshirdi. Biroq u natijaga ta'sir ko'rsata olmadi. Shuning uchun 60-daqiqadan so'ng zaxiradan maydonga tushadigan bo'lib qoldi. Spetsiyaga qarshi bellashuvda tezlik bilan raqibidan o'tib ketib, darvozaning yuqori qismini chiroyli tarzda ishg'ol qilgan Shomurodov uchun bu usul begona emas. U bir necha bor shunday harakatlarni amalga oshirish orqali murabbiylar, muxlislar va futbol jamoatchiligining e'tiboriga tushgan. Ammo yuqorida tilga olganimiz ishqibozlarning haddan tashqari e'tibori, bosim uni biroz bo'shashtirmoqda. Eldor Shomurodov bunday paytda internetdan kamroq foydalanishi, ijtimoiy tarmoqlardan iloji boricha uzoqroq bo'lishi foydalidir. Katta musobaqalarda yoki yaxshi o'yin ko'rsatayotgan paytlarda murabbiylar futbolchilarni tashqi ta'sir qiluvchi omillardan asrash uchun telefondan foydalanishni taqiqlab qo'yadi. Internetga kirishni gapirmasa ham bo'ladi. Albatta, Shomurodov kuchli ligada o'ynashiga qaramay, muomalasi, o'zini tutishi o'zgargani yo'q. Hali ham bunyodkordagi Eldor qanday oddiy, sodda yigit bo'lsa, hozir ham shunday. Biz istardikki, hujumchimizning o'yini, odobi va muomalasi kabi o'zgarishsiz, avvalgidek yanada chiroyli hamda mazmunli bo'lsin. Harry Redknapp Tottenham hujumchisi Harry Kane haqida gapirdi. Uning so'zlariga ko'ra, Kane top klublar uchun chempionlikni ta'minlay oladigan futbolchilar sirasiga kiradi. Menimcha, u jamoasida qoladi. Nazarimda yangi menejer kelib, uni mavsum oralig'ida jamoa kuchayishiga ishontiradi. Hozirda undan yaxshiroq futbolchi yo'q. Shaxsan men uni dunyodagi biror bir markaziy hujumchi bilan almashtirmasdim. U albatta Manchester City, Manchester United yoki Liverpoolga chempionlikni taqdim etishi mumkin. Biroq nazarimda Tottenham uni ushlab turishi kerak, deydi Redknapp.